Assalomu alaykum, Bunyodbek us kanalining hurmatli obunachilari hamda YouTube foydalanuvchilari. Mana bugun hafta kuniga yakshanba, bugungi sanamiz 2 iyun 2024 yil, Andijon viloyati Baliqchi tumani Baliqchi chorva mol bozoridan bo'ladi. Xudo xolasa video roliklarimiz, albatta videolarimizni oxirigacha ko'rib, do'sti birodarlarga ulashib, kanalimiz rivoji uchun 5 platni laklarda ayamaysizlar. Qani unda videolarimizni boshladik. Bugungi eslatib o'tib ketamiz. Bugun dollar kurslarimiz 1 million 52 55 bo'lyapti. Bugun dollar kurslari tushib qoldi. Novvoz go'shtining narxlari 80 ming so'm bo'lyapti. Hozir mana shu ikkita buqalarga savdolari bo'lib turibdi. Savdolari bo'lib turgan joylardan xudo xolasa sizlarga videolarimizni ko'rsatib o'tib ketamiz. Xursand bo'lib meni duo qilib 39 olandingiz. Bo'ldi, xud qo'yib ber. Bo'ldi. Bor baraka demadingiz, bo'ldi qo'y. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli. Mana bu. Mashina ko'rinadi. Mana ko'rinmi? Bor o'rin bor. Moy ko'rin. Shu semiz buqalarni savdolarni boshlig'i savdo qilibdi taroziga. Aka, 10 bilanmi? Bu ikkovi sotildi 49 million 300 million. Mana 10 bilan 10 ona hoshmoqchi. Mana shu ikkovi sotilibdi 49 million 300 ming so'mga. Ikkov katta buqalarni barakalari bo'pti. Hozir endi mana bu mol bilan, mana bu mol bilan. Mana bu molga savdolari bo'layapti ekan 39 ming so'mdan taroziga. Mana bu bilan mana bu buqa. Endi hozir mana shu buqani ham savdolari bo'lib turibdi ekan, hozir necha pul bo'layapti ekan, hozir bilib bilingchi. Mana buni sotildi ekan. Aka, necha pul berishyapti savdosi hozir bo'layotgani? 20 million 300 ming so'm. 20 million 300 ming so'm. Savdolari bo'lib turibdi, berishmayapti ekan. Qirg'izistonda shved buqalari. Katta buqalari ozgina arzon bo'lyapti narx-navolari. Matta ham savdolari bo'lyapti ekan mana shu molga. Aka, necha pul so'rashyapti hozirgisi? Bormanglar. Assalomu alaykum. Yana baraka buni. 17 million 400. 27 million? 17 million 400. Ha, 17 million 400 ming so'm savdolari bo'lib turibdi ekan. Yemera ketyapti. 17 million 400 ming so'mga berishmayapti. Aka, taroziga tortib ko'rmadinglar? Tutamiz. Necha kilo? 570 mi? 470. 470 kilo chiqqan ekan. Ha, 17. Tasha bering, shuni qo'lda bering. 17 million 400 ming. Ha, o'zimizga qolsa, aka 100 mingni rasot qilib yutib oladi. Bu deyo yetgan o'xshaydi. Bera qursa, bozorni silab qo'yadi. 17 million 400 ming so'mga berishmayapti. Savdolari bo'lib turibdi. Takana ekan. Yaxshi buqa ekan ha, Qirg'izistonda shved buqalari ekan. 17,5 ga 100 ming so'm tashlab bering deyishyapti. 470 kilo chiqqan ekan. Aka, necha pul bo'ldi barakasi? Necha? 18 million. Aka, bu necha pul bo'ldi? 15,5. Bolasi xunajin ekan. Yana bolasiga. Necha pul bo'ldi bor aka? Shu buqani ham barakalari bo'pti. Akalarimiz olishibdi. Necha pul bo'ldi aka? 10 million 500 ming so'mga shu kichkina shved buqani barakalari bo'pti. 10 million 500 ming. Shu mash qashqani ham barakalari bo'pti 10 million 200 ming so'mga akalarimiz boqqani olishibdi. Suvali yaxshi narsa ekan.
bo'ylariga keladigan bo'lsak, Rossiyadagi akalarimizga salom aytishyapti. Bo'ldi hozir. Bu tanish bilishlar Rossiyaning qayerida aka? Rossiya. Kalomnada. Kim degan akalar? Kim degan akalar? Hasanboy. Aha. Zavqiddin. Hasanboy aka, Zavqiddin aka. Oxunjon. Oxunjon aka. Ha, Azbek akalarga salom. Ismingiz nima? Fazliddin. Fazliddin akamiz salom yo'llayapti sizlarga. Xudo xolasa tinch bo'lasizlar ekan, sog' bo'lasizlar. Ha, akanchi. Gap yo'q, gap yo'q, kam bo'lmanglar. Ono qashqasi ya? 10 million 700 ming so'm bo'pti mana shu qashqasi. 10 million 700 ming so'mga shuni olishibdi akalarimiz. Baraka topishsin. Yaxshi mollar ekan, yaxshi odamlar ekan. Birar-birar olgan molni narxini aytsa ham kelmaydi. Bu aka o'zlari aytib deb mashlarda oldik deb xursand bo'lib nima qilishyapti. Baraka topishsin. Obunachilarimiz sizlarga Qirg'izistonda yosh ko'chat buqalarini qatoridamiz. Sizlarga bir qator narx-navolarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Albatta videolarimizni oxirigacha ko'rib, laklarni gumbillatavorasizlar. Hoji aka, bu yerdan nechtasini sizniki? Bitta masjid hoji 14 ta qopdi. 14 ta qopdi. Nechta olib keldingiz o'zi? 25 deydi. 25 deydi, hozir 14 ta qoldi. Nech puldan nech pulga to'g'ri boray? 12 million dollar kami bor, ana shu 6 ta. 6 ta 12 million so'mdan. Mollarda 11 million so'mdan kami bor. 10,5 milliondan kami bor. Bularda 10,5 million so'mdan 5 tasi bitta joyda kamlari bor ekan. Kamlarini qilib berishar ekan. Hoji tog'a. Hoji tog'a, mana ikkovini savdosi bitta joydan hech pul bo'lyapti. 19,5 savdo qilishyapti hozir. 19,5ga beraman dedi. Ha. 19,5 savdo. 19 million 500 ming so'm savdo qilishyapti ekan, 20 millionga bo'lsa oling deyshyapti ekan. Manzil qayerda sizlarki? Manzil uchida, uch shahar, Yorkata qishlog'i. Yorka bu Qirg'izistonning qayeridan tushgan? Qirg'iziston Bishkekki bor, Toqtoqulniki bor, Qorayog'och, har joydan kelganda Qirg'iziston. Ha, har xil joylardan kelgan. Yaxshi mollar ekan. Ha, go'zal. Mollar sifatlari kuchli, yaxshi mollar ekan. Endi qiziqadiganlarga nomer aytib o'tgan. 93-li. 938. Aha. 60-60. Mabodo meni obunachilarim telefon qilib, kelishib qolsanglar, dastlabki qidiramiz, dastlabki yetkazib berasiz. Bo'ldi, bozoringizni bersin. Xo'p. Yaxshi, toza shved buqalardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Shu bo'ylariga keladigan bo'lsak, narigisiniki 1.20 plusida, bunisiniki 1.20 ga yaqin chiqib qoladigan shved buqalardan sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Qirg'izistondan tushgan ekan. Aka, tushganiga necha kun bo'ldi ularni? Ularniki 2 hafta bo'ldi. 2 hafta. Charchoqlari chiqib zo'rib qopti. Yemoq ichmoqlari zo'rmikan? Bitta-bitta yo'q, zo'r. Hamma yo'g'i joyida. Hozir Qirg'izistonda bola tushgan bu. Pullarni endi yaqinroq aytaverasiz meni obunachilarimga. 12,5 kami bor. 12,5 dan kami bor. 12 million 500 ming so'mdan kami bor. O'zi shved qirg'iz. Qirg'izistonni qayerdan tushgan dedingiz? Bishkek. Bishkek edi. Bu qolar ekan 12 million 500 ming so'mdan kami bor deyshyapti. Mendan bo'lishdimmi? Aka, jupiga meni obunachilarim meni hech pulga qilib berasiz. 23 ga qilib beraman. 23 ga. Ozmoz yo'l ham qo'yib berasizmi? Yo'q, yo'l bo'lmaydi. Nima desangiz 12'den 24 ham savdo bo'ldi, yo'q pulda u. Ha. 11.5dan beraman. Ha, hozir 11.5dan beraman. Meni obunachilarimga mashina qilib berasiz, oma? Bitta tomoni bor. Dastlabkasini ham qilib berasiz. Bo'laveradi. Bo'laveradimi? Manzil qayerda sizniki? Chinobod. Chinoboddan ekan akalarim. Baliqchi rayon Chinoboddan ekan. Nomeringizni ayting. O'zingiz yashana. Nomeringiz? 99-lik. 99-lik. 983. 983. 71-46. 71-46. Kimga qiziqadigan bo'lsa, tog'alarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Yemoq ichmoqiga, hamma yo'llariga garantiyasini beradi. Mollar charchoqdan chiqibdi. 2 hafta bo'pti kelganiga. Olganga ham, sotganga ham Alloh barakasini bersin. Sog' bo'ling aka. Aka, nechta pul bo'ldi? Bilmadim aka.
Bunlarını bilmiyordu. Bunyat Beyguz aki. Bunyat Beyguz. Aki ne çul bu oldu? Bu aki. Ön aki yarım bu. Yaş köçetlerden hem körsatın diyenler. Oğlum aki ne çul bu oldu? Neçe? 94. Yaş köçetlerden hem körsatın diyenler. O bu ne çelam ki? Bu yan ne obas mı? Neç bunlar eken bunlar? İki oğlu. Sal yakın okulu var. Dün ki ha? 10 milyon son kemi var diye şey yaptı. Cihanım sadoları kanan bulu yaptı bula. Ake bana olsun. Neç milyon var yaptı? 5 milyon 100 milyon son ge var yaptı. Boyları yekiler diyen bu şey. Boyları şu 90 ge yakın çıkıp bula diyen bu kadar. Nergisi 80 ge yakın çıkıp bula. Nergisi neç bir bulu yaptı Cihan? Turi yarımdan 49 geçe bol yaptım sağda. Karadis. Göç köçetleri kımmat eken de. Turam kılıç yaptı. Gap yok. Niye gerek? Baş bollarda billo alayım. Ya billo al yapmam bana. Baş toy bollarda billo al yapmam. Bu yamda o vasıya mı? Bu vasıya. Bu nesi ne işbül? 6 verin kamı. 6 verin kamı var. 5 yarım versem ki. Kamını sonra basan. Ha? Bu 5 yarım milyon son kamı var. Kız kadı yollaki numar kaldır öyle mi ciğerlerim? Bunu 5 kamı var. Kayda yerler. Ne lan? Gireceğiz mi? Kayda gireceğiz mi var mı? 5 kamı var. Açı 5 yarım kamı var değil mi? Sonra böyle dedim de şimdi. Ha? Yaşı gitler eken. Katta bu şeyler. Yok okuyum. Okuyular ha? Okuyum. Numara edelim. Ha? Numara edelim. 97. 991. 2980. Şu numarıya alakaya çıkı uğraşlar. Ülkelerinizden eken. Yeni abunatçılarım telefon olsa arzor rakı veriyorlar. Buldun mu valla? Ama yakışıla bakıyorlar. Ege ne çöpü oldu bu? 13 milyon 500 bin son. Ege bu ne çöpü oldu? 12 milyon 700 bin son. Ege bu ne çöpü oldu? Pulunu açman. Şimdi yaş özümüzü bu kaçalar, mesleğin bu kadar katarı dağımız. Sizler gibi bir katarı nakna olan kursatı da gitmemiz. Arka aldı bütünleri de. Toka ne iş bulurken nakna? 7 veri yaptı. Bir kem 7 veri şey yaptı, bir mi yapsız? Boyları kekelediğim bu şey, boyları şu gru 5 ke yakın rahat çıkıp oladığım bu kadar. Öz ne iş bunlar haydi yapsız? 8 kemi var. Yiyebilişleri yakışı mı ki? Bu ne kadardan sirop mu? Sirop. Benim abunatçılarımın numar kaldırı uğrağımız mı? Yok. Ben satıp oldum. Ha? Bir hafta yok. Daha alası yenge hatta gibi olardı. Yap yok. Bozor izi versin. Hake bu ne çıplak ki? 8 kemi var. Şimdi 8 milyon son kemi var diye yaptı. Kaçtı bu zayı bu hake? Çınavat. Kine baktı. Yaşları kanı kapını? Yaşım bilmedi. 6 aylık. 7 aylık. 6 aylık 7 aylık ya. 6 aylık 7 aylık. Biz ölçeleri iken arka aldı kitleri yakışı iken. Arka aldı kitleri yakışı. Sağ doları kanı böyle yaptı? 7 kılı yaptı. 7 kılı yaptı bir mi yapsın? Kız kadı yolla gel onları kaldırayım. Mehnekalardan sirap mı? Hatin. 99. 928 45 45. Şu numarayı alakaya çıkıyorsunuz ülkemizde. Yemek için oğaya, hamı oğaya kefaladan bir haftaya birersiniz. Bu oldu. Eğer birer tarif olsa malı kayıtı olasınız. Hani malı satı olup biri deyken yap sözler bu miydi? Yap yok. Pazar izi versin. Bu Kırgızistan'ın bu kadar mı ki? Neçbirden neçbirge doğru var ki? 9 milyon 500 bin somdan 8 milyon som geçe var ha bu kadarız. Necde ona kaldı ki? 13-14'te var. 14'te var. Nazım kayıt diye de ki sıra ki? Şaharda.
Jahon bozori tepasidan. Jahon bozori tepasidan ekan akalarimiz. Aka, mana borayotgan savdolarga nech pul berishyapti? 8 million 700 000 so'mga bermayapti. Bo'pti, qolganlarini so'ramayman. Nomer qoldiraveramiz, qiziqadiganlarga. 90 50. 545 56 59. Bo'ldi. Aka, qiziqadiganlar bo'lsa, shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, yemoq ichmoqlariga, hamma yo'llarga bir hafta xudo xolasa kafolatlarini berishadi. Mol bozorlar arzonlab qoldi desa, qimmatlab qoldi. Yo, menga shuna tuyulyapti. Aka, nechi pul bo'ldi? 8 million 500 000 so'm. 8 million 500 000 so'mga barakalari bo'pti. Rossiyadan kuzatib turgan obunachilarimiz uyga pullarni ko'p-ko'p jo'natavorasizlar. Endi doim bizni kuzatib turganlar chorvadorlar bo'ladi-da. Chorva ishqibozlari uylarga ko'p-ko'p pullar jo'natsanglar, keyinilarcha pullaringiz o'sib qoladi. Endi bu meni fikrim. Endi kimda qolgan odamlarda qanday fikr bor? Hammasi o'zlarida. Savdolari bo'lib turib chekilay, boraylik-chi. Aka, qaysi biriga pul berdingiz? Bormanglar, assalomu alaykum. Oqiga nech pul? 9 million. Ko'rsatib o'tib ketamiz, ashunisiga savdosi bo'lyapti ekan. Azamatdan olovlar, gatadan olovlar. Qirg'izistonning buqalari, mana mashinasiga savdo bo'lyapti. 9 million so'm mana shu yerda savdo qilib turibdi akalarimiz. Bitta shohroq ekan omam. Ipi ham yechilib ketdi, mana shu buqaga. 9 million so'mga berishmayapti. Mana Ashina mashinasini ko'rsating, hozir tomonga. Puli nech pul buni? Pulini gapiring. Puli 11 kami bor, deyapti akalarimiz. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bo'ylari shu 1.15 atrofida chiqib qoladigan shved bu. 9.5 million. Ana, tog'a ham narsa so'radi. Gapiring, shitir mayda chudasiga yo'q-ku. Ha? Aytaveramiz-da, qoplab olib bersam, qo'yingiz yana kam deymiz. To'g'ri. Lekin tog'am men 9 so'raydi deb o'yladim sizni. 9ga bermadik, aka, bozor kul. Yo'q, to'g'ri. Endi misol uchun mana shunaqaligini beraman. Yo'q, tog'am ham lekin marta savdo qildi-da, aka. Endi jicha molni bunaqasini bilib turib so'rayapmiz-da. Mana meni ko'rsatsam, bu kichkina narxida desam ham 15. Men olmayman-da, uni o'zim bilaman, men ham qandan mol olishdi. To'g'ri. Lekin men yomon so'raganim yo'q. Sekundingiz. Baraka. Qo'shish narsa emas, sanash kerak-da. Shitillatib ketaveraman tasvirlar. Bu kerak emas menga. Tonish bu qildingiz tog'a? 9. Zo'r oldi. Zo'r oldi. Meni mayda chuyda qilganim yo'q buni. Lekin ash so'rab turgan mollar ham kuchli ekan. Yaxshi mol ekan. Zo'r gapiryapti tog'a? Kerak yo'q-da. Aka, qiziqadiganlarga nomer qoldiraylik. Hozir tog'a, hozir 1 minut. 33lik 357 31 31. Nazilga yetdi. 3-da aka, 3-da. Meni obunachilarim telefon qilsa yo'lda qilib berasiz. Ha? Dastavkalarni ham qilib berasiz. Aka, mana manolar, bilmayman manolar. Mashinasi nechi pul aka? Yaqinroq. 9.5 ga beraman aka bu. 9.5 ga. Ha. Mana men o'qqan 9.5 dollar. Hozir o'yta olmasa, o akalarimiz savdo qilib turibdi unga. Nechi pul qilishdiki? Men ko'rganda 9 berayotgan. Mashinam 9.5 ga berib yuboraman, deyapti. Lekin u savdo qilib turib tashlabdi. Berishmayapti. Aka, bular o'zimizni jaydari buqalarmi? Hormanglar. Aka, o'zimizni jaydari buqalarmi bular? Nechtasizniki bu yerda, aka? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8tasi nechi pul, aka? Boshdagilarni 10 million oshiraman so'rayapti. Nechtasini? Mana 98 qildi. Mana 98 qildi. Chararoq, lekin o'simi bor ekanda. Mana 10.5. Narxlari 10 million 300 dan. 10 milliondan 10 million 300 gacha. 300 dan uchalasini so'rayapti. 10 million 300 dan uchalasini so'rayapti ekan, ukalarimiz berishmayapti ekan. Nomer qoldiraveramizmi qiziqadiganlarga? 99. 99lik. 480. 01 20. 01 20. Manzil qayerda?
Norinda to'dasidan ekan ukalarimiz. Xudo xolasa yemoq ichmoqlariga hamma kafolatlarni berasiz. Bu yerda eng arzoni necha pullik molingiz bor? 74lik o'g'alarim yonida. Mana 7 million 400 000 so'mlik bu qo'y ekan mana. Arqalari chingichkaroq ekan, lekin yaxshi bo'qi ekan, o'simi bor ekan. Gap yo'q, bozoringlarda bersin. Ezilmayman. Bor baraka deysizmi? Baka, bo'ldi be. Ana, bu yog'i endi dangalcha bo'ldi, sizdan bitta dangal ish qilasiz aga. Mana shu bolang o'zimga-da. 92 bor. Oldi. Bering. Yo'q qilar aga. Sizni olyapti zamonida o'rtalarda kichiklari turibdi. Haliga oqqa bo'lyapti savdosi. 92 pul berishyapti. 92 berishyapti, bermayapti. U 10 ga bo'lsa beraman deyapti, bir 9 yarimlarga berib olsa kerak. Endi meni fikrim bo'yicha. Ya'ni endi o'zlari biladi. Boshqa bunisiga ne shul berdingiz? So'rashingiz ham kerak. 9 yarim berdimmi? Bunga ham. Bunga ham 9 yarim. Menga 9 million 500 ming so'm. Ashetta barakalari bo'ldi. Va bitta shu profitami? Katta buqa kelyapti. Nech pul bo'ldi ekan? Aka nech pul bo'ldi? 17 million. Nech pul bo'ldi ku? Qosopaga nech pul bo'ldi? 21 million. 20 million 800 ming. Taroziga qo'yasizlarmi? Necha kilo keldi aka? 709 kilo. Turish katta bo'lsaydi-ku. 709 kilomi? Yaxshi kelibdi lekin. Nech pulga barakasi bo'pti? Aka nech pulga bo'ldi barakasi? 37.5 dan 709 kilo keldi. Vahima. Kilasi yo'q ekanda. Kilasi yo'q. Endi hozircha kilolar ham qochib qolganda aka. Kilolar ham ozgina qochib qolgan aka. Hozir 20 million 800 ming lik kilosini aytib o'ramiz. Kilolari 600 kilo chiqdi endi aka. 600 kilo, 5 kilo ekan aka. 5 kilo ekan 600 kilo ketdi. Aka nech pullar bo'ldi bular? Nech pullar? 4.5 ga, 4 tasini. Aka bular olindimi aka? Ha. Nech pul bo'ldi aka? 10 million 700 ming. 10 million 700 ming xunajirlar. Obodda xunajiringlar bo'lsa, ko'rib ko'rasizlar. Endi hisobinglar chiqarib olasizlar. Yana bola sigir. Aka yana bola sigir nech pul bo'ldi? 10 million. 10 million. Bolasi xunajimmi? Bolasi xunajim 10 million bu. Aka qaysi biri bo'ldi mana aka? Men o'zimdagi mana shu. Xunajin ishqibozlari aka, xormi? Assalomu alaykum. Necha pul aka? 6 million kam bo'ldi ham. Aha. 4 million 600 ming, 4 million 500 ming so'm pul berishyapti ekan. Bo'ylari shu 1.5 ga yaqinroq chiqib qoladi. 1.3, 1.4 asha atrofida chiqib qoladigan xunajinlar. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Aka xormayman, bular nechi pul ekan aka? 6.5 kami bor. Manosini. Bunisi nechi? 6 kami. Manosini 6 500 ming so'm kami bor, bunisini 6 million so'm kami bor ekan.
Aka qaytdi mollari bular. Bular 3 qo'rg'on, Namangan. Namanganda 3 qo'rg'onni mollari ekan, arqaketlari chiroyli, yaxshilaridan ekan. Bo'ladigan savdolari qana bo'lyapti aka? Maninga 56, 57 beryapti kattasiga. Maninga 48, 47 beryapti. Munosiga 48, 47, munosiga 56, 57. 56, 57. Qizqadiyonlarga nomer qoldiraylikmi aka? Bo'ldi. Ha, sotilib ketadi, xudo. Bo'ldi aka. Yaxshi xunajirlar ekan. Allohim 70. Milon 74 kun, men 70 ga kirdim, yolg'on gapirdim. Boshlig'a qaysi ringa pul berishdi? Bunga beryapti. 5 million beryapti. 5 million. 5 million so'm. Ana. Bunga bering gapni. Realni savdo bo'lib turgan joylardan 5 million so'm. Akalarimiz savdo qilib turibdi ekan, berishmayapti. Etlari semiz ekan lekin xunajon bo'ylari shu 1.5 plusida chiqadi. Shunga ham savdolari bo'lyapti hozir, realni bo'lib turgan joylaridan. Hech bir berishapti, o'g'il. 7.5 kam bor deyapti. Do'stlar, chiqdi. Yo. Yo'da seni ko'rsam. Nech pul beryapti hozir? 6.5. 6.5. 6 million 500 ming so'm savdolari bo'lib turibdi. Bunyod Begus 6.5 million so'm hozir savdolari bo'lib turibdi, akalarni berishyapti. 6 million 500 ming lekin berishmayapti. Aka nech pulga bo'lsa oling dedingiz. Bormang aka. 1.7 ga ol dedi. 1.7 ga bo'lsa ol debdi akalarimiz. Hurmatli obunachilarimiz, shuning bilan bugungi videolarimizni yakunlaymiz. Videolarimizga like bosib, qo'llab-quvvatlab, kommentariyada o'z fikrlarini bildirgan obunachilarimizga o'z minnatdorchiliklarimizni bildiramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oh, yeah.